odamla ozi bilan yurishini. Siz ham efir qilib o'tirdingiz-ku, men ertalabgacha o'zim efir qilib o'tirdim, ataylab. O'lib uyqum keldi, lekin efir qildim, ataylab. Odamlar ni to'g'ab chiqarmasin deb. Prosta hurmat yuzasidan chaqiruvdim, bir og'iz keldim deb keldilar. Juda go'zal qiz ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Realni. Agar qachondir uylansam ham shu qizga uylanaman. Ya, hozir menga tegasizmi, tegasizmi deb yotdi odamlar. Men aytib o'ylamagan bo'laman, unaqa savol bermanglar. Agar yosh qiz bo'lganimda tegardim. Может, sizga qarayman. Может, sizga boshqacha gap yetkazishadi-da, bilaman-da mana bu yerda odamlarni. Voy, sizni minsimadi, tegmayman dedi, unaqa aytdi, bunaqa aytdi. Shunaqa aytishlari mumkin. O'shaning uchun ayt, o'zingizga aytayapman mana shuncha gap. Juda go'zal qiz ekan do'stlar. Gap so'z bo'lishi emas. Real. Lekin ko'pini ko'rganman. TikTokda boshqacha, hayotda boshqacha, lekin bu qiz hayotda ham chiroyli qiz ekan. Chiroyli qiz ekan. Malades. Qiz bola ana shunday bo'lish kerak-da, o'ziga qarab, akkuratni, zalga chiqadi, trenirovka qiladi, sog'ligi uchun ham, o'zi uchun ham foyda. Malades. Mana 16 yoshlarini ham 17 yoshlarini ham realni hayotda ko'rganman. Juda TikTokda minnayu bular realni hayotda qarasangiz bir ko'nglingiz aynidi-da boru. Mana tanimagan ko'pchiligini realni hayotda. Qizlandi-da. O'zim osmonda oy demayman-u, lekin buni qaytmaylar. O'lish qani qulib. Sardor xonik bola bo'lsa kerak deb o'ylaysiz-a? Yo, men sizni xo'p, chunki biz sizni ko'rgan odam aytdi, xunuk kichkinagina minchagina deb yomonladi-da menga, kimligini aytmayman. Xunuk deb aytdi sizni. Yo, lekin unaqa men shu yerda qolib ketdim Sardorda. Vasha bo'y o'zi bola ekan. Borsam, to'rga o'yda o'tiribdi bir odam. Biz endi hurmatli mehmonmiz-u. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, zo'rmisizlar. Do'stlar, nastrena yo'q, asta ko'tarib olamiz. Hozir bitta TikTok live yutqizdim 45 mingtalik, bilad. Voy, kimga yutqizdingiz? Yusupga. Yana Yusup bilan o'ynadingizmi? Kelib qoldi. Biz 500 ming bo'ldik, ular 700 ming bo'ldi. Katta shubha. Rustam akamni bir o'z urdida, qolganlar qo'rqdi, ura olmadi, qolganlar qo'rqdi. Yo, Rustam akam o'zi 500 ga urib tashlandi. 500 ga urdilar Rustam akam o'zi. Ne maladiz? Qolganlar ham. Agar qolganlar ham bo'lsa urganda yeta olmasdi. Bizani legenda qolganlar ham urganda yeta olmasdi. Bu o'ziga ham o'zi uradi-da, abmay qilib. Yo'g'e, bonagi vitamin urdi, vitamin degan donator bor-u 50-chi level. O'sha 50-chi level. A, vitamin urganicha urishmagan. Vitamin urib qo'rqitdi-da. Bo'lmasa yutardik, boshqasi bo'lganda yutardik. Hali 500 ga, bunday qilyapti odamlar. 500 ga qancha bo'ladi dollardan hisoblayapti pulingizni. Tez ayting qancha bo'lishini. Qarang, rosa urush qildim-da, 2 kundan beri urush qilayman. Ovozimni qarang-da, TikTokda haqiqat yo'q-ku. Qani men ovozim. Men o'sha kuni 7 talab